Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Ikkinchi qism bo'ladi bu yer, xudo xohlasa. Matiz tushib ketamiz. Matizdan ketaveramiz bu yoqdan tuttirib. Matiz, Niva, Piva ish qilib tushib ketaveramiz. Sotamizmi Matizda? Necha so'm Matiz? Matiz 48 kelishamiz. 48 million. Best qo'y, ha? 4 porshina. 2011. Краска bormi? Краска ikki kirelda orqasida. Да. Boshqa yerda краска yo'q, родной. Pul tashlagan ekan bo'lgani, boshqa hech joyi yo'q. Nima bormidi? Metan bormi? Metan bor. Nechalik metan? 60. Ko'raylik qani. Metan bor ekan 60lik. Metan bor ekan 60lik. 60likmi, 65likmi? Обычный 65lik bo'ladi-da. 65. Ha, 65lik bo'ladi. Yana metan 65lik. Necha yuradi shu metan bilan Matiz? Necha kilometr? Nima, yetib ko'rmadik. O'lchab ko'rmanglarmi? Ko'rmadik. Ha, 300 dan o'tami taxminan? O'tadi. 4 portion. Пробег necha dedik? Пробег 219. 219 родной yurgani g'oy. Ha. Так, ключ. 500 bilganlar uchun. Так, 219 yurgan ekan. 25. Puli necha so'm? Puli necha so'm? 48 kelishamiz. 48 ming. Telefon nomeri necha? 90 90dan 734 50 06. 50 06. Matizlar bilganlar bo'lsa, xabarlashaverasizlar. Yaxshi savdo nasib etsin. Matiyazlarda boshqa Matiyazlarda. Assalomu alaykum. Savdolashyapsizlarmi Matizni? Necha so'm? 36 aytdim. Nechaga so'radi? So'ramadim. So'ramadimi? Hozir keldim ha. Hozir keldingizmi? O, assalomu alaykum. Qaysini? Bo'ldi, hozir tushiramiz. Matiz tushiraylik. Necha dedingiz? 36 aytdim. 36 million ekan. Yil necha? 2009 dekabr. 2009 dekabr. Пробег? Пробег 141 bo'ldi. Zanglar ishlanmagan ekan, ha? Yo'q, 140 ming bo'lgan. Полик чехол lari bor ekan. Ha, metanmi? Yo'q, propan. Ha, propanda turibdi mashina. Propan. Ha. Buni necha yetgan mashina? Shu chirida, shu chirib. Chirib tushganda, Oyog'i butun, buyog'i. Ballonlari yaxshi ekan, ha? Ballonlari yaxshi. Telefon nomeri necha? 97dan 141 141 70 71 03. 71 03. Berining mashinami? Qilchinoq. Qilchinoqning mashina ekan. Yaxshi savdo nasib etsin. Matizlar bu yerda tashlab qo'yasizlar. Cobalt. Cobalt avtomatmi deyman, ha bu? Ne, salonni tushib sirasi onda. Cobalt izlab kelganlar. Hammaga nasib etsin. Paket Cobaltlar shunday. Layklarni bosib qo'yasizlar. Shu yerda bir avtomat ekanda bu, ha? Пробег ko'rib olaylik qani пробег ni. Пробег. 9 98 yurganmi shunda? Oz yurgan ekanda. Ha, zavod qo'y bu. Shu minganda shu mana tegib ketgan yomonda oyoq. Ketib mana shu o'ziga tegadi, ne? Pardiki. Ha, shu naqla yerga qo'yilganda. Ha, shu. Сиденье surib qo'zg'ab berish kerakda. Her tushganda minganda boryapti. Ya, jemchilarga aytib ko'ra, shuni joyini o'zgartirib, e'tiborli bo'linglar deb o'zgartsa bo'ladi. Pardiki u. Necha mashina? 165 aytdik. 165 nomeri bormi? Birinchi nomeri bor. Olinib turibmi axir? Ha. Olib berasizlarmi? Ya, olib turib ketdim. 165. Bundan ham qaytasizlarmi bir ikki so'm qo'chqor puli? Kelishib beramiz. Og'allar ham ziyofat beradi u. Biror bo'lsa beramiz. Beradilar bank. Kredit bor. Qaytmay turibmi? Nechaga so'radingiz? 60 ga. 60 gami? Qo'chqor puli qaytmadi, ha? Qaytmadi. Qanday qo'chqor? Bir kundukning pulini qaytdi zo'rg'a. So'rayapsizmi rostdan? Ha? So'rayapsizmi? Telefon nomeri necha? Qaytdi. 94 dan Aha. 140 79 77. Otangiz kim degan? Husniddinga xabarlashaverasizlar. Cobalt izlab beradi, avtomat. Ha. Savdolashing shunda, bir savdo ko'ring axir. Aka ukamsizlar. Aka ukamsizlar. Meni 500 deb qo'shdim. Ha? Ya, bunday gap yo'q. Men Quyosh sovqozdanman men. Sovqozdanmi? Aka ukalar bular savdolashib yuraveradida, baho ko'tarish. Nechaga so'radi shunda? 60 million 500, 160 million 500. 160 500 000 nomer ichida. Qo'chqor puli qaytsa, shunda 155 million bo'ladi ekanda. Yo'q, qaytib berib turibman, har qo'lingizga 1 million, 1 million qaytib bering dedim. Ya, Ava. shunaqa qiynalyapti. Yana 1 million qaytib bering, mana bering dedim. 160ga so'ragan bo'lsa, yomon emas shunda. 500 давай, 500. 500 000 ustida. Dedingiz necha? Yo'q, qo'ydi bana. Shuni so'ysinmasin deb berdi. Hozir necha dedingiz kameraga siz nima? 65. 65, ha? Shunda 60dan balandga telefon ursin bu. 60ning ustida telefon urasizlar ekan. Birovlar bular 150 ga so'raydi-da. 155. 60ning ustida telefon urasizlar, xullas. So'rabsizmi ya? Ha? Arzon so'rabsizmi? Nechaga so'radingiz? 160 million. Qani, pul chiqarib bir shappa turing, ko'rik, savdo ko'rik. Shu mashina bozorga kelaman, bir Shappat tursin, bu yerdan desam pul keladi. Sotilgan mashinani ko'rmadim. Shu yerga kelib syomka ketaman постоянно. Ko'r. Bir sotilgan mashinani ko'rish kerak-da. Endi sen ham qiynalma, sen ham. 1 so'm, 2 so'm nar yemasak, bizga qo'llashmaydi. Men ham qo'ldan. Yandı bir Yeni 1-2 so'm yeb tursang-ku. O, siz yiroqda aytib qo'yapsiz. Yashatan Ya, ko'ring yo'q. U 5 million, 10 millionlab hozir foyda yo'q. Unda yo'q hozir. Yo'q, ava. Yo'q. Halol qolmaydi. Ava. Az jemning baholari sinib ketdi вообще. Tushib ketdi. O yoqqa borib Xitoy. buni tayinini olib ketaveraylik deb. Ya. Hozir ana yoqqa borsak ham olib ketamiz biroq. Ya, ko'ring, zavimiz bor. 0 deb turibdi u private. Siz nerdansiz? Совхоз. Совхоз nerdan? Derin совхоз. Beri совхоздан, ha? Совхозchilarda pul ko'p bo'ladi, olavering. Kelishib, kelishib. Ko'p kelib endi ko'zni qo'yaversa. Men ko'zim o'tib turib qo'yib. Var, net bitik. Ulan pul chiqaring, pul chiqaring, pul bor Pul sizda. mana turibdi. Pul chiqaring, 1-2 so'm chiqar. Berdim de, berdim desam aytani chaqiraman. Shappat turing. Chaqiraman. Bir pul chiqar, bir shappat turing. Qiynalma. Ali ana net olmayman men. Ya, shuni aytdim-ku sizga. Siz ketmasangiz Savdo yana ko'rik, bir bir million umuman savdo qaytib ko'rmadik. Kisada pul yo'qmi? Shappat uring. Bor. Uring 100 dollardan shunda. Ya, ana yoqda turibdi-da He. sumkada puli buni. Uring 100 000 bilan shunda. Keladi hozir. Qo'lga tuting. Uring shappatni. Or. Ur shappatni. Po'lat onda men necha o'zi yangi aytib beraydim sizga. Bir boshqa birovga deb berasan shuni. 100 dollar chiqarishimiz kerak-da shappat qilib. 1,5 million. 1,5 millionning ustidami? Siz nechaga so'raydingiz? 160 500. 160 500. Bu yoq shunda 162 ekan deydi. 62 deydi. Ha? Ozgina turari bor, aytdim. Aytsana. O'zing O yo'l ongsat ku, sizda pul kam bo'lsa, yetar etmasi bor deydi g'o. Ya, mollarimiz bor, so'ydiramiz, ondan keyin shu pullar keladi ondan keyin. Ha. Ozg'anday oynaganda bir 20 millionday qiladi. Ha. 60dan chiqqan bo'lsa, законный baho. Agar rostdan so'ragan bo'lsangiz. O'zida bilib turibdi, ne Bizim bileyim. mashinam olib ikki. Ertan kamina sotib o'tirma, bola. Izlayver. 160 yarim, ha? Mashinani o'zing aralashmagan bo'lsang, o'ylab yot. 180 ga oldim men vaqtida. Bir nomer O'tgan yil olgan. 8 mart kuni oldim. Az qaytib ketdi. 180 millionga oldim. Az qaytib ketdi g'o. Mashina qaytib yotdi. Az qaytdi, 150 ga tushib qoldi bular. Bir yildan o'tdi ozmi? Bir narsa deb turganim yo'q. Ber, beraver. Qiynalma. Ulan, ur shappat. Chaqiraymi? 3 million qaytib turibdi. Chaqiraymi? Olib kelaman pulni ozmini. Boraman olib kelaman. Yana sizlar ikkingiz bir odammi? Ha. Silkinglar ikkovlab shunda. Endi qaytib o'tirma, pulga qaytib o'tirma. 500. 61 ga so'radim mana. Kim so'radi 61 ga? So'ramadi hech. So'ramadimi? 65 100, ha? 500 bo'lsa da 500 kam deyapman. Berib turasan. Berib turasan. Turadi hech qanday. Allah ana shuni ham so'z sinmasin. Ana. 61 bo'lsa 61. Chaqiraymi? 61. 62 bo'lsa. Chaqiraymi? Turadi oyog'i bo'lsa turibdi. Beraver deyman ey. Chaqiraymi? Ana bu o'zi 20 kun, bir oy o'tmaydi bir oydan. Ha, sen qachon 61 bo'lsa oldi qani. 61 ga so'radi. Onda ketdik. 63 bo'lsa berajasiz-da? 2 deydi. 63, 60, 62 bo'lsa 1 millionning ustida savdo bo'linajak bo'lib turibdi mana. Magnitofonlar sayrab turibdi. Zo'r. Haydab ko'ringlarmi? Ya? Kelishsa Zavod uyasi bu. Cobalt. Avtomat. 61 ga chiqdilar. 63 bo'lsa, 62 bo'lsa berajak. To'g'rimi? 62 bo'lsa ketadi. 1 millionning ustida. 60 ga berar dedi. Mana ana keldi 500 dedi, yaxshi dedi. Mana keldi 500 dedi, yaxshi dedi. 61 bo'ldi ana. 61 million. Ber, minib ketaylik. Yaxshi so'radi biroq. Zo'r so'radi biroq 65 61 bo'lsa. Xudo biladi ko'pdami ozdami barakani. Beravering. Kelishib Kem ko'rib turmagan bo'lsang berib bering. Ertan vaqt bersam bo'ladigan, sovxozga bersam bo'ladigan. 25 mi bu yil? Ha, 25. Qaysi oy? Tashlayapti. Qaysi oy? Yanvar o'xshaydi. Yanvarda kelganmi? Ikkinchi oy. Fevralda ketdi-da. 01 deb qo'ydik oxiri, 01. Yaqinda oldim. Nelenda bo'yman. Nomeri alinganda bunda. Chizim chiqdi nomerga. 4,5 million. 4,5 million nomerga, ha? Общий расход qancha bo'ldi? Nomer, po'mir yani ular bor ғой, техпаспорт. Shularning chizim bo'ldi. 5 millionday bo'ldi, ha? Ana shunday. Nomer 4,5 million ekan. Kommentariya yozaverasizlar, qimmatmi, arzonmi? O'zim fikrimni bildiraman deydigan bo'lsam, nomer qimmat 4,5 millionga. 500 ming nomerdan oq. Turma. 500 ming nomer. Ana. Oshib ketsa. Потому что yo'llar shunga loyiq emas. Yomon ko'p yerlar. 1 million ustini tashib turibdi. Davomini keyingi mashina bozorda ko'ramiz. Sotilsa aytinglar. Sotilsa aytinglar, kelaman. Assalomu alaykum. Yo'llar bo'lsin. Necha mashina? Nexia 3 ha? Qora rang ekan ha? 115 million. Yilıncha? 18 19. Пробег necha bo'lgan? 18 ming пробег. Az yuribdi-da. Bulik чехол hamma narsasi bor. Tayyor to'shalik turibdi. Mexanik. Так, ko'rayotgan пробег ni 18 yurgan ekan. Rost yo'q endi. Nexia 3 mexanik izlab yuradi do'stlarda. Metan bormi? Benzinde turibdi. Telefon nomeri necha? 77 080 24 25. 24 25. Variantlar bormi? Yetmaganda turib turamiz. Yetmaganda turib turasiz. Yaxshi savdolanasiz. Nexia 3 izlab yuradi, tashlab qo'yasizlar. Так, endi дальше. Qaysi? Nexia 2 legendami? Gentra legendami ya? Nexia 2 legenda ekan. Kommentariya yozib qo'yasizlar. Chesam Nexia 2. 2014 mi? 2017 yil Nexia 2. Так, polik tashalgan чехол i bor ekan. 65 million. Motor qanday ekan? Gibrid lüks konditsioner. Gibrid lyuks konditsioner. Akkumulyatorlar normalmi? Toza. Konditsioner ishimi? Motor ochilganmi? Yo'q, motor ochilmadi. Ha, gibrid lyuks konditsioner. Ishlab turibdi bu yeri. 2016 ekan ku. 2016 yil. Puli necha so'm dedik? Chunkilar ham bor. Puli necha so'm? 65. 65 million. 50 million ketami? Yo'q. Nechaga ketadi? 58 ga chiqib turibdi. 58 ga chiqdi berilmadi, ha? Berish kerak edi u. Telefon gaplashamiz. Chirklar ishlanganmi? Yo'q, ishlanmadi. Telefon nomeri necha? Telefon nomer 93 dan 201 0055. 0055. Otangiz kim degan? Sirojam. Сразу xabarlashaverasizlar. Nexia 2 gibrid izlab kelganlar. Qasin? Nexia 1 mi? Nexia 1. Nexia 2 ning ukasi bu. Bonusmi, bonusmi? Ana shunday. Bulik чехол yana hamma narsasi bor. Kapotni ochilgan metanchalik? 80lik metani bor ekan. Kapot ochiqmi? Kapotni ko'rayotgan. Так. Sons motor. Akkumulyatorlar yaxshimi? Necha yurgan? 260. Так, 2008 yil ekan mashin. 260 yurgan, ha? Puli necha so'm? 55 ga ishlaymiz. 55 million. Telefon nomeri necha? 99 545 00 83. 83. Otangiz kim? Qahramon. Qahramonga xabarlashaverasizlar. Pul necha dedik? 55 ga. 55 million. Yetar yetmas variantlar bor ku, ha? Прицеп i bormi? Парковка bor ekan. Прицеп i yo'q. Yaxshi savdoni bersin. Nexia 1 izlab tashlab qo'yasizlar. 15. Jigulining egasi yo'q o'xshaydi. Jiguli. Agar egasi kelsa, tushiraveramizda, bahosini so'rab ketamiz. Jiguli. 1.6 motor. Egasizmi? Assalomu alaykum. Yo'llar bo'lsin. Necha so'm Jiguli? Краска bormi? Nechanchi yil Jiguli? 16-yilmi? 21 06 ekan bu, ha? 21 06 mi? Ava, 2002 yil. 2002 yil, ha? 2002 yil. Puli necha so'm? 35. 35. Tayyor. Mashina tayyor. Karburator, ha? Yili necha dedik? 2002 yil. Ha, Jiguli izlab qo'yadi, tashlab qolsa. 2002. Tovuq bormi deyman bu yerda? Bir narsa bormi bu yerda? Yo'q, izladi. Qo'qoqlagan ses chiqdi-da. Bir narsadan tovush chiqib ketdi-da. Propan gaz bor. Ishlab turibdi beri законный. Pechkalar ishlab turibdi законный. Puli necha so'm dedik? 35 so'm. 35, ha? Telefon nomer necha? 99dan 99dan 035 035 23 78. 23 78. Propanchalik. Propan 55. Orqasini ochib bering qani. Ko'raylik qani propanni. Kolbasa bo'ldi. Ma. Kolbasa balon. Bir bosib bersang ochiladi Yo'q, bu klitkasi bor. Краска nelerinde var mashina? Краска только mana tiyda bo'sag'alarda. Ha, bo'sag'alar ishlagan. Shunday bo'ladi ekanda gazi. Mana. Tag'in beri bormi? Gaz propan ana shunday. Necha yuradi shu propan bilan? Uzoq ketadigan chiqar. Ama 550 kilometr. 550 kilometr yurar ekan propan. 560 ham yurishi mumkin. Propan necha so'm hozir? 5800. 5800 so'm propan. Yaxshi savdongiz bo'lsin. Telefon nomeri aytdik qo'y. Matiz necha so'm ekan? 65lik motor, ну, metan qo'yilgan. Matiyazning egasi bor ekan, Matiyaz. Bu egasi yo'q. Chetdan tushib ketaveramiz. Takuma, endi Damas bor ekan, xudo xolasa. Tushiramiz bir chetdan. Qaysi mınavma? 100ga ber deb turibdi, 100ga. Savdo horma, qalay? Namaz o'tsin. Bering 100 bom bo'lsa. Savdo ko'rik, savdo. Shu mashin bozorga kelsam savdo ko'rmadim hech. Umuman bir mashin sotilganini ko'rmadim. Nega chiqmay qisiradi? Kezam 2 million. Ular 2 million qaytmayapti. Ana yerda bir Cobalt 1 million uchun savdo buzildi. 1 million so'm bo'lsa to'lasam ikkovi o'rtamda. Necha so'mga chiqdi mashin? Bering, bering. Necha so'mga chiqdi mashin? 102. Chiqdi 102 ya. 102 ga chiqdi shu mashin. Ha. Kim so'radi mashinani? Nechaga? 101ga. 101ga chiqdi. Sizlar nechaga berajaksizlar? 1 so'm qolib turibdi aramizda. 1 so'm, ha? Ana yoqda shu 1 so'm qolib turibdi, paket Cobaltda. Shunda o'tib turibdi bozor. Puli necha so'm? Bahosini 105 aytib turibman. Ha. 101 ga chiqdi. Qaysi? Yili necha? 15-yil. 2015 пробег. 100 ming kilometr turibdi. Bor, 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 bor. Ha, родной, ha? Telefon nomeri necha? Telefon nomeri 97dan 033 44 77. 44 77, ha? Ha, shunday bo'ldi-da. Ana yandan 19-yil Cobalt'am bor. Ha, 10 so'm. 118 million aytib turibman. Metan gaz hamma o'zi bor, tayyor. So'radimi bozor? Bozor 12 ga chiqdi. 12 ga. Ha. Telefon nomeri birmi? Mirov bilan ana telefon nomeri birmi? Ha, oting kim degan? Musobek. Musobekka xabarlashaverasiz. Ikki Cobalt bir odamniki, ha? Shunday ekan mana. Mana shunday bozor. 500 ming 1 million ustida savdo buzilib ketib turibdi-da, arena savdo ketib turibdi ana Cobalt. Shunday bo'lib turibdi bozor. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiraverasizlar bemalol. Agar reklama xizmatlari kerak bo'lsa, xabarlashaverasizlar. Takuma izlaganlar Takuma tushiramiz, egasi bo'lsa. Takuma necha so'm? 45 million, ha? Yili necha? 2007. Tamam, yollar bo'lsa, hammasi esma. 2007 yil Takuma. Keng mashina izlab yurganlar bo'lsa, mana. 2007 yil Takuma. Mashin kraska nelerinde bor? Ha, bilmaysiz, ha? 2007. Balonlar almashtiruv kerak ekan, ha? Motor qanchalik bu? Lacetti motormi? Motorni ochib bering, ochiqmi motor? Kapot ochiq bo'lsa ko'ring, ochib ko'ring. Ha, 1.8 motor ekan. Akkumulyatorlari yaxshimi? 1.4mi? Metan bor ekan ku, ha? Metanchalik? Metan 100lik. Telefon nomeri necha? 93dan 302 82 83. 82 83. Otingiz kim? Shavkat. Shavkatga xabarlashaversa. Takım ishlab berganlar bo'lsa. Mana. Takım shunday. Damas ketib ekan. Pastda. Assalomu alaykum. Inshaalloh namoz o'qishsin. Necha? Matiz. Ha? Aa, yilıncha? 2009 yil Matiz. Puli necha so'm? Пробег? 214. Variantlari bormi? Naqd pulga. 3 porsinmi bu? Metan bormi axir? Metanlar bor. Xolik tashalgan. Чехол bor, yo'q. Shunday. Puli necha dedik? 33 million, ha? Telefon nomeri necha? 88dan 500 88 71. 8 71, ha? Savdo nasib etsin. Bir de Damas satıldı mı hazır? Damas ketib qoldi u. Endi xon tovarlardan tushirishga harakat etib ko'ramiz. Damas bor ekan. Endi Damas tushirdik. Tushiramiz biz parkda. Hozir Damas so'rab olaylik-da. Non tovarlarni tushirdik. Non tovar kam bo'ldi bugun. Assalomu alaykum, yo'llar bo'laversin. Farqat studiya qalay? Assalomu alaykum, sizmi? Men pasportingizni bering. Sotildimi? Endi berib qo'yamiz. Necha? 60 bo'lsa beraveramiz. Ketdimi? Ketdimi? Endi. Ha. Oqshom bozor chiqarganmi? Yilıncha edi? 18. 2018 yil. Non tovarlardan Damas. Пробег necha edi? 132 ming yurgan. Puli? Telefon nomerini ayting. Ayting nomerini. 99dan 99dan 958 958 62 57. 62 57. Damas deb berganlar, xabarlashaverasiz. Necha so'm dedingiz? Puli necha dedik? 60 bo'lsa beramiz. 60 bo'lsa ketar ekan Damas. Xabarlashaverasiz. Spark. Spark 2019. Assalomu alaykum, alloh ular salomsizlar. 2019 yil Spark, ha? Родной mi? Toza kraska. Kraskasi toza. Puli necha so'm? Pul 93. Пробег 129. 129 million. Spark nu propanmi, nu turibdi, metanmi? Metan bor nechalik? 29 yurgan. 129 yurgan. Ketadigan vaqtini yaqinlashdi-da. Asta ketuv kerak. Tak, midama gaz? Nechalik? 65lik. 65lik. Ha, metan bor ekan 65lik. Puli necha dedik? Eski balon toza. Balonlar toza ekan. Ya shunday ahvollar. Yekima bu? Chalay olib qoldi. Rullar ko'tarilib tushadi. Ikkinchi paytda rullar ko'tarib tushadi. Chexol polik Chexol polik hamma ish bor ekan. Puli necha dedik? Tuzilmagan umuman mashina. Kuch demagan. Puli necha dedik? Pul 93. Variantlar bormi og'a? Kredit bo'ladi, barter Kredit, bo'ladi. barter bor ekanda. Sal yetar yetmas bo'lsa qarashamiz. Qarab turaverasizlar, ha? Telefon nomeri necha? 91 91 261 62 66. 62 66, ha? Xabarlashaverasiz. Spark sizlar bilan. Bir qo'l mashina. Captiva necha so'm deydi? Captiva necha so'm? Assalomu alaykum, yo'llar bo'laversin. Assalomu alaykum, yo'llar bo'laversin. Tushiraylik, beklamay turing. Necha so'm ekan? Avtomat korobka Captiva. 165 million. Ko'za chexol. Pulik tashalgan ekan, to'shalmagan ekan. 2011 mi? Родной mi? Captiva izlab keladi, tashlab qo'yasizlar. Telefon nomeri necha? 93dan 069 35 41. Kraska bormi mashinada? Variantlar bor va? Captiva izlab keladi, xabarlashaverasizlar ana. Tak, necha minut bo'pti? 24 minut, 25 minut почти. Tak, Damas, Nexia, hamma narsani tushirdik. Bu yerda bir Prado turibdi. Agar sotilayotgan bo'lsa so'rab ko'ramiz, tushiramiz, tushirib. Iyasi bormi, sotmoq kelmagan o'xshaydi asli u. Jentra necha so'm ekan? Va alaykum assalom. Yo'llar bo'laversin. Mas'ulsizlarmi? Ishlar yaxshimi? 21-yil 145 million so'm. 145 ming 21 yil, ha? Ular bor. 53,5 мың yurtdi, 4,5 xo'ning toza balon, metan, ichlari to'lanib, to'shanib turibdi, qimmat. Kechagan, ha? Yaxshi yil mana. Kapotda shunaqa. Mana kapotda краска bor. Kapotda краска bor. Ha, boshqa yerda краска. Ha, Ichari ochilmagan. Nolari bor. Mana akkumulyatorlari чётко ishlatibdi. Akkumulyator toza. Дополнительный ventilator qo'yilgan, konditsioner. Qani? Ha, дополнительный mi? Ish qo'yilganmi? Buning uchun qo'yiladi u. Konditsioner yaxshi muzlatadi. Yaxshi muzlatadi. Lasettilarda родной ida ikki keladi, bularda birov keladi. He, menda birovda, menda Lasetti borda, Gentra, ama birov turibdi-da. Gentrada birov keladi, Lasettida ikkov keladi. He, Birda ikkinchisini sakkizta. qo'ydirib bersa bo'ladi, ha? Ho, ikkinchisi qo'ysa Ikkinchisi shu ventilyator. 650 ming so'mmi shunda? He. 650 ming. Konditsioner qo'yib turganlar ishimi bor ya? Ya, любой elektrik olsang ishlaydi. Ha, o'zlari ishlab beradi, ha? 650 ventilyator. Ishlari qizil dominant bilan. Buni ochib beklanadi u, ha? Lyuklari bor ekan. Avtomat bu. Avtomat. Gentra. Polik чехол hamma narsasi bor. Ha. Konditsioner ishlab turibdi. Ikkovi qo'yilgan ekanda. Toza 4,5 kub baloni. Telefon nomeri necha? 97dan 507 90 97. Ikkinchi 90 nomeri 97. Aha. 95dan 801 80 01. 80 01, ha. Yaxshi sog'lom. Damas tushirayotgan, Damas chiqsin ekan. Assalomu alaykum. Damas sotamizmi? Chesam aka. Damas izlab berganlar. Necha yili? 23 Damas. Yo'llar bo'laversin, Damas yursa. 23 mi? Necha yurgan? Так, 50 ming yurgan ekan. Haqiqatda. Чехол lar yo'q. Polik tashalgan ekanda. Puli necha so'm? Puli 82. 82. 23 yil 82 million. Родной mashina. Metan bormi? Metan bor ekan. Telefon nomeri necha? 97dan. 97dan 357 357 74 77. 74 77. Damaslı berganlarga tashlab qo'yasizlar. Bozor chiqdimi? Nechaga chiqdi bozor? So'rayapti. Nechaga so'radi? Pastroq, ha? Arzon so'raydilar, ha? Tracker ham siznikimi? 23. 23 yil 12 ming turibdi. 12 mingda yurgan. Ha, родной. Ha. Pul necha so'm? Puli 230 kelishamiz. Nomeri bormi? Nomeri bor. Ya'ni turbo deganmi bu? Ha, premyeri bor. Premier, ha? Mana ustida lyuklari bor, ha? Lyuk ha mana, ha? Panorama lyukmi? Panorama. Ochilib beklanadimi u? Ochilib beklanadi. Mana bundayga deb bilishadi. Yani necha ступенчный bo'ladi коробка si? Коробка si necha ступенчный bo'ladi? Polik tashalgan ekanda. Avtomat. Avtomatni ya'ni 6, 8 deydi u, shunday bo'ladi-da. 6 bo'lishi kerakda ularda. 6, ha? 6 ступенчный ekan. Коробка lari. Buning puli necha so'm dedik? 230. Variantlaringiz bormi? Bor. Damas bilan bir nomeri bir g'oy. O, bor. Tracker Premier Turbo. Barterlar bor, ha? Telefon nomeri yana bir aytib bering. 97dan 357 74 77. 74 77. Otingiz kim? Bahodir. Bahodir akaning havolashuvchisi. Agar Tracker izlab yurganlar bo'lsa, Damas. Ikki mashina bir odam bitgan. Yaxshi savdoni bersin. Captivani tushirdik. Endi astan to'yga ketamiz, xudo xohlasa. Reklama xizmatlari kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlar bo'ladi, xudo xohlasa xabarlashasiz. Agar ekranda bo'lmasa, kommentariyada bo'ladi. Bemalol xabarlashilsa, bugungi съёмка miz bo'ldi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani mashin bozoriga keldik. Arzimagan xizmatlarimiz uchun layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turingizlar. Shu laykni bosing. Ana ketdi. Damas sotilmadi lekin.